Xo'p, hurmatli obunachilar, Qo'qon mashina bozoridamiz. Qo'ldan kelgancha xudo xolasi Malibu Captiva'lardan video qilib tayyorlashga harakat qilamiz. Qora rangda 2012-yilda ishlab chiqarilgan, 40 ming yurgan, 46 ming kilometr yurgan, kraskalari toza. Malibu bir so'ragan obunachilarimizga mana qo'ldan kelgancha chiroyli qilib sizlarga obzorini qilib ma'lumotlarni beramiz. Xo'p, avtomat korobka luki bor. Kraskalari toza, arqa holatlarimiz yurishingiz mumkin. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak. Salon qismi akalar mana. Eshik holatimiz ko'rishingiz mumkin. Poliklari qilib qo'yilgan, ichki salon luki bor, avtomat korobka 46 ming yurgan mashina. Gaspaz o'rnatdimmi bunga aka? Propan, ejektor propan. 4-chi, 4-chi paketlikni. Propanlari bor. Xo'p. 46 ming yurgan motor holatimiz. 4-chi paketlikda propan bor. Oldilari 2 tur motor. Balonlarimiz holati keladigan bo'lsa, mana archa balon yangi holatda. Orqa salonlarimiz ko'rishingiz mumkin. Hoppa. To'liq ko'rinishlari. Xo'p, orqa holatimiz. 48 talimi, 50 talimi propanda bu. Propani ham shu 1 yilmikin bo'pti qo'yilganiga. Yangi ekan propan. Buni narxi nech pul? 20700 dollar kami bor. Kelishtiramiz, xudo xolasa. Variantchi bank parti. Variant bu yo'q. Bank bo'lishi mumkin. Bank orqali kelishamiz. Qanchaga bermayapsiz naqdga shu bozorda agar sir bo'lmasa? 19.5 ming qilishni bermadi. 19.5 ga bermayapsiz. Toza kraskalar aka. 46 ming yurgan. Paketlikni 4-chi propanlari ham bor ekan, tayyor ekan. Bu tonirovkanmi oldi ham? Ruxsati bormi? Bor. A nomeringiz aka? 90lik. 272. 9207. Raqamlariga akalar aloqaga chiqamiz. Qayerda mashinasi? Farg'onani. Farg'ona yozibman. Bo'laveradi. Assalomu alaykum birodarlar. Zararsiz semirmoqchi bo'lgan insonlar uchun, best trenirovka semirmoqchi bo'lganlar uchun Samyun One Red Genshin, Genshin mahsulotlarini taklif qilamiz. Bu mahsulotlarimiz kapsula holatida bo'ladi. Bir oyda kamida 12-15 kg yoki 7-10 kg semirtirib beradi. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka, boshqa shaharlarga через pochta bemalol. Videoning ostidagi nomerlarga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2012-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Malibu birimiz ko'rishingiz mumkin, mexanika korobka. Xo'p. Choko rangda bo'lishi kerak, rangi ham. Qo'qon mashina bozoridan. Kraskalari bormi, hoja aka? Nari tomonda eshikda petnochasi bor. Qancha yurgan bu? 182 ming kilometr yurgan. Xo'p, yoqilg'isi gazmi? Metan 4-chi paketlikni. Xo'p. Motorini ochib bo'lsangiz men ko'rib olay. Hop. Motor holatimiz 4-chi paketlikni gazi bor. Akkumulyator holatimiz oldilari. Rangi chokkomi buni? Chokko deyiladi. Tonirovka. Mana salonlarimiz. Va mana orqa holatimiz Malibu 1 so'ragan obunachilarimizga mana talabalarga binovam. Xo'p. Gazi bor ekan. Zapaskalarimiz chizig'i bilan turibdi, damkirat bor. 100 tali 4-chi paketlikda gazi bor. Narxi qancha? 14 nozgina tushib beramiz. 14 kami bor. Faqat naqdmi, variant bormi? Endi 10 mingini naqd bersa, biror oyga qolganini kelishamiz, xudo xolasa. Bo'laveradi. Qayerda mashinasi bu? Bog'dod. Bog'dodniki nomeringiz?
91'lik 698 78 Qanchaga bermayapsiz bugungi bozor? Sir bo'lmasa. Bugun endi jazman bo'ron, hali mana sanga. Dadil yapishmadi, aloqaga chiqish o'rsin. Bozoringiz bersin. Xo'p. 2013 168 ming yurgan. Nechisi bu Captiva'ni? 3. 3-a? 3-chi Captiva 3imiz. Ko'rishingiz mumkin. Oq rangda kraskasichi. Qanot kapotda uchida. Ichiga o'tgan o'tmagan? O'tmagan. Qancha yurgan bu? 169 ming kilometr yurgan. Poli chekollari qilib qo'yilgan, ichki salon, luklari bor, avtomat korobka. Xo'p, Captiva 3imiz. Hurmatli obunachilar, mana oldi holatlarimiz ko'rishingiz mumkin. Xo'p, motorlarni bir ochib ko'rsataman chiroyli qilib, qo'ldan kelgancha. Balon holatimizga keladigan bo'lsak, mana balon holatlarimiz. Kinasi oqda ham qorasiz-a, bir. Bo'ldi aka, qilib qo'yaman, xo'p. Motorlar yaxshi, o'chilmagan. Akkumulyator holatimiz, konditsionerlar ishlayaptimi aka? Ishlayapti. Oldilari. Usletr holatlarimiz. 3 2mi bu? 3. 3 a? 3. Metan ham, propan ham tushiradi. Metan, propan 10 edi. A, yoqilg'isi qanday hozirda? Benzinda. A, yuziga qancha yiyapti agar sir bo'lmasa? O'lchamadingizmi? 13ta, 12ta. Xo'p. Orqa holatlarimiz mana ko'rishingiz mumkin. Bu hali yopinchiq shekilli, ha? Zapaskalari bor-ku? Bor, hammasi bor. Necha pul deymiz aka narxini? Buni aka 16,5 mingdan tushib beramiz. 16,5 ming kami bor. Kelishtiramiz. A, variant bankchi. Bank bor-ku. Bank orqali kelishamiz. Qanchaga bermadik? Assalomu alaykum. Qanchaga bermadik? Qo'shilsa aloqaga chiqsin. Sir bo'lmasa. Chapcha qo'shilsa, bu 16ga bermadik. 16ga naqdga bermayapsizmi? Nomeringiz? 91lik. 126. 6600 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar, Captiva'lardamiz. 2013 yilda ishlab chiqarilgan Captiva 2imiz, yumshoq balonlari yangi holatda. Oldi holatlarimiz mana ko'rishingiz mumkin. Xo'p, tonirovkalari qilib bo'lgan. Kraskalari qanaqa? Peshanasi bir qarish ketmadi. Kapotdami? Mashinadami? Mana mashinadami? O'zi. Qolgan joyi. Mashinada. Qolgan joylari toza. Ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Yurgani qancha? 170 ming kilometr yurgan. Ichki salon. Xo'p, ko'rishingiz mumkin. Poli chekollari qilingan. Xo'p. Audio sistemalari. Avtomat korobka, luki bor. Mustang o'z aka YouTube'da. O'zimni nomimda. O'zini nomimizda. 3mi motor? 3 ukka. Motorlar yaxshidir. Konditsionerlar ishlaydi aka. Xo'p. Oldi usletrlarimiz. Kapitan ichiga o'tmagan. Yuz aka. Ha. Mana shu yerda o'zi bilinib turibdi. Benzinmi bu? Propani bor. Propan tabletka. Xo'p. Zadnik kamera. Ko'rishingiz mumkin. Video registratorlari bor. Buni narxi qancha? 16 ming. 16 ming kami bor. Kelishtiramiz, ha, xudo xolasa. Variant yo'llari bormi? Faqat naqdga. Bugun naqdga qanchaga bermadi, sir bo'lmasa qo'shilsa aloqaga chiqsin. Bet so'rab ketishyapti aka. Aloqaga chiqisha olsin, kelishtiramiz, xudo xolasa aka. Nomeringiz? 91lik 688 78 52 52 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Shu yapanni mashinasi, ha? O'z nomingizda. Xo'p, hurmatli obunachilar, tracker so'ragan obunachilarimizga 2019 yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka, xo'p, 70 ming kilometr yurgan tracker birimizni obzorini boshladik. Gazi ham bor ekan buni, eng qizig'i.
yazıları var ekan. Balonlarımız bana holatını görüşüyler mümkün. Orka holatlarını bir kotarsılarga görsatıp tanıştıraman. Yazı var. 70 bin kilometre yürüyen. Hop içki salon poliklere kapılırken. Hop. 70 bin yürüptü de bu ha? Var var var. Bu propan metan mı? Propan ha? Propan. Maşine propandayken. Motor holatimiz ko'rishingiz mumkin. To'rinchi pakalena propan. Tonirovkalari qilingan, orqa salonlarni bir qator ko'rsataman. Xo'p, avtomat korobka. Narxi nech pul? Narxi 19 dan chiqib beramiz gapni. 19 kami bor, kelishtiramiz-a, xudo xolasa. Variant yo'llari-chi? Variantga bo'lmaydi, bankka bo'lsa. Bank orqali kelishamiz. Barter? Bor barter. Barter ham bor-a? Bo'lora, dev mashinalarga barterga ham kelishamiz, quyuq suyug'i kelishiladi-a. Bugun bermaganingiz bo'ldimi, qo'shilsa aloqaga chiqsin. 18 ming pul. Naqdga 18 mingga bermayapsiz. Nomeringiz? 90 lik. 632 92 22. Toza kiraska? Rektop kechasi bor, jinga. Kilodami? Ha, kilodami. Xo'p. Bozoringiz bersan aka. Xo'p. Aloqaga chiqa olasizlar. Mana Tracker 1 tayyor ekan. Xo'p, hurmatli obunachilar, Trackerimiz Premier Plus 2023 yilda ishlab chiqarilgan yangi ekan. Qo'qon mashina bozoridan qiziqarli aloqaga chiqishingiz mumkin. Mashina yangi holatda turibdi. Shu salondan chiqqan bo'lsa, shu holatdachi, aka. Xo'p, salonlarimiz ko'rishingiz mumkin. Qancha deyapsiz bu narxini? 24 ming qancha? $700 kamini qilib beramiz. Variant bank barter yo'llari-chi? Kelishamiz, ha? Bugungi bozor naqdga bermaganingiz bo'lmadimi? Bugungi bozorda 23700 berilgan. $23,700 bermayapsiz. Nomeringiz? 94 444 83 00. Raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Qayerdagi mashina hozirda? Qo'qon shahar. Shahar. Bo'laveradi. Bozoringiz bersin. Aloqaga chiqasizlar. Premier Plus ekan bu. 2023 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, $24,700 kami bor deyishyapti. $23,700 berishmayapti bugungi bozorda. Aloqaga chiqa olasiz. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Sizlarga biz hozir Samomoyka avtomoyka uskunalarini O'zbekiston bo'yicha eng katta avtobazasidan sizlarga video lavha qilib bermoqchimiz. Men o'zim ismim Sardorbek bo'ladi. Mana shu soha bo'yicha mutaxassisman. Barcha Samomoyka avtomoyka uskunalarining polni obzorini hozir sizlarga qilib beramiz. Samomoykalarimiz mana eng arzon narxlarda qilib beramiz. 6 ta funksiyali bo'ladi. Bularning narxi $3,300 boshlanadi. $3,300. Bular hammasi italyanski, turetski motor, italyanski pompa bo'ladi bularda. Pastda mana avtomoykaga kerakli uskunalarimiz bor. 250 bar, 200 bar, Umax, Automax, Icom, Pinabachok, bir motorli pilisoslar bor. Bu yerda mana aktivni ximiya. Hozirda bizda mana yana Doktor Aktivni shampunlari bor mana. Rossiyani Doktor Aktiv. Xo'p, hurmatli obunachilar, Malibu 1imiz navbatdagisi mana ko'rishingiz mumkin. 2012 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Qo'qon mashina bozoridan Malibu 1 ishqibozlariga xudo xolasa mana navbatdagi Malibu 1imiz. Xo'p, yumshoq balonlari. Xo'p, balonlarimiz mana holati 18 razmer, sakadeska balon. Xo'p, ichki salonga keladigan bo'lsak, avtomat luklari bor ichki salonlarimiz. Xo'p, ko'rishingiz mumkin. 196 ming tablo. Hozir mana. Hozir. Mana salon akalar.
196.000 kilometre yürüttü maşini hazırda. Ocakki maşını korsatıp verdik. Gazı bor eken. Yüstali gazı bor, damkirat, balon kuluç, orka kolotlarımız. Ocakki kiraz kesi kanaka bu ne? Toza. Kiraz kesi toza. Okay, dada dedi. Ha, kırasan da ziki. Bana mutlaka şikili. Xo'p, 4-chi pakalini gazlari bor. Oldi holatlarimiz mana ko'rishlar mumkin. Motor holatimiz. Narxi necha pul bilan? 17000. 17000 ga berib yuborishingizmi? O'tib beradi. Ha, o'tib beriladi. Ha, variant bank yo'llari bor. Kelasamiz, ha? Nomerchi bunga? 90lik. 306. 50-92 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, 12 so'ragan obunachilarimizga nechinchisi bu? 6-chi pozitsiya. Xo'p, yumshoq balonlari. Xo'p, qora rangda. Yurgani qancha? km. Xo'p, ichki salonlarimiz ko'rishingiz mumkin. 6-chi pozitsiyasi ekan. 321 km yuribdi mashina. Hoppa. Yangi ekan. Sokalar oshirib yubordi, jentren. Blogerlarni ikki tashlarni minib qolsa, bu ham trendga chiqib ketadi. Buni narxi necha pul hoja aka? 21.5 mingga beraman. 21.5 mingga berib yuborasiz. Variant yo'lichi. Faqat naqdga. Xo'p, nomeringiz bunga? 90lik. 306. 50-92. 50? 92. 92. Tushib beramizmi? Kelishamiz, ha? Aloqaga chiqib yuborasizlar mana. 12 so'ragan obunachilarimizga 6-chi pozitsiyasi. Kelishib yo'lda qilib, xudo xolasa beramiz deyshapti. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2012-yilda ishlab chiqarilgan Captiva'miz, Captiva so'ragan obunachilarimizga. Xo'p, mana oldilari. Yumshoq balon, yaxshi holatdagi balonlarimiz qo'yilgan. Xo'p, tonirovkalari qilib qo'yilgan ekan. Kraskalari tozami buni? Yurgani qancha? Hoppa. Monitorlarini qarang buni, avtomat, luki bor. Xo'p, chexol. Kimi 12 yıl. Kraska toza deyiş yaptı. Motor holatımız görüşüyle mümkün. Akümlatır delkor. Bunusu benzin mi? Propanyen bor. Kança yürgen dediniz bunu? Bunu yürgen, kança yedim onu yürgen. Bunu yüzü. Kança yürgen o teke? 63.000 mi şuna kadar? Bismillah. 163.000. A propanyen bor ha bu ne? 156.000. 156.000. Bolla. Akeleyni propan monitor pozza ana narsasi bor. Tanirovka ruxsat chi? Bor bor. Bor. Zash turishiga hamma narsa ruxsat bor. Xo'p. Oxirgi sidyashi ham bor. Vo, mana orqa sidinalari ham bor ekan. Mashina tayyor, xudo xolasa qiziqqanlar aloqaga chiqamiz. 6000 minishadi. 3 4 diskalarni qo'yib qo'ygan. 4 diskalari qo'yib qo'yilgan. Narxi necha pul? 16.000 cici kelişeyken barakası götü veriyoruz. Götü veriyorlar da 16.000. Variant barter yolları çi. Kelişemiz ha. Hop, alakı geçik orasılır. Hakkı bünge nömer çi? 94'lik. 588. 0073 rakamları ki alakı geçikamız. Barter variant kem kelişemiz ha. Alakı geçikşe olursun.